Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, obunachilar, xormangda ishlar bilan bugun mana Volgograd aeroportiga keldik do'stlar. Ko'pchilik so'rab turgandi. Oshiqcha biletlarni batafsil ma'lumotini bilish uchun kecha qisqa video qilgandim. Shundan keyin o'zim ham Volgogradga kelib, aeroportni o'zidan ma'lumotlarni olishga harakat qildim. Hozir olgan ma'lumotlarimizga qaraganda, endi xudo xohlasa har shanba kuni Volgograddan Oshga bilet uchyapti, samolyotda uchyapti ekan. Bilet narxlari 8,5 ming rubldan bo'lyapti ekan. Xohlovchilar ketishlari mumkin. 23 kilo bagaj, 10 kilo ruchka yoki bo'lmasam 15 ming rublga 40 kilocha yana bagaj olib ketish mumkin. Agar 15 ming rublga bilet oladigan bo'lsangiz, Oshga 40 kilo, 42 kilogacha bagajga olib ketishlari mumkin. Xullas, juda ham ko'p tariflari bor. Shu tariflarni mana shu aeroportdagi kassalarga kelib, bemalol o'zlariz boshqa bir o'rtada vositachi bo'lmagan holda kelib xarid qilishlaringiz mumkin do'stlar. Hozircha faqat Oshga biletlar bor ekan. Taki O'zbekistonga hech qanaqa biletlar hozircha sotuvga qo'yilmagan deyapti. Qayta mana shu sotuvga qo'yilsa yaxshi bo'lardi, chunki mana hozir poyezdlar ham Volskiy Toshkent yurmay turibdi. Bu poyezdlarda har yil mana shu sezon vaqtida 50 ming, 60 ming odam ketishi kerak edi. Afsuski hozircha hech qanaqa poyezdlar jadvali haqida ma'lumotlarga ega emas bizlar do'stlar. Ega bo'lishimiz bilan xabardor qilamiz. Hozir esa mana shu hozir bo'lib turgan voqealardan sizlarni xabardor qilib turish uchun kelgandik. Endi o'ylaymanki, shu bilan birga do'stlar bitta narsani aytib o'taman. Charterni reyslarga biletlarni aeroportdan kelib ololmaysizlar. Bu charter reys bo'lganligi uchun bular ham endi bilmadim javobgarlik bo'yniga olmaga olgisi kelmayaptimi, mabodo admin bo'lib qolsa yoki qoldirilib qolsa. Faqat Aeroflot kompaniyasining samolyotlariga через Москва ketadiganlarga biletni sotadi. A так boshqa charterni reyslarga hech qanaqa biletlarni sotmas ekan aeroportdagi kassadagi xodimlar. Buni o'zlari ham aytdi, ishonch hosil qilgan holda sizlarga aytyapman. Charter reyslarni biletlarini faqat onlayn olishlaringiz mumkin ekan. A так bu aeroportni kassalaridan esa faqatgina regularniy, doimiy, o'sha admin bo'lmaydigan, qoldirilmaydigan reyslarni biletlarini xarid qilishlaringiz mumkin ekan do'stlar. Xullas, keyingi videolarda ko'rishamiz. Hozircha mana shuncha shunaqa yangiliklar edi. Kanalimizdan uzoqlashmaysizlar. Xudo xolasa endi yana 2-3 kun sabr qilib turasizlar. Xudo xolasa endi shu RJTdan yangiliklar bo'lsa, O'zbekiston temir yo'llaridan yangiliklar bo'lsa, sizlarga albatta xabarni yetkazaman do'stlar. O'zlaringiz ehtiyot qilasizlar. Ko'rishamiz. Oh.